Uy olish kichik vatanli bo'lish demakdir. Xayrli bo'lsin dasturi sizga orzuingizdagi baxt qo'rg'onini topishga yordam beradi. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum, xayrli bo'lsin ko'rsatuvning muxlislari. Mana bugun sizlarga Chilonzor tumanida joylashgan turar joy majmuasidan 3 xonali tayyor remontli xonadonni ko'rsatamiz. Yangi qurilgan uy Noza metro bekatining yaqinida va hozir shu paytda biz xaridorni kutish arafasidamiz. Kirishimizda qo'riqlash xizmati mavjud 24 soat. Xaridorimiz ham mana kelib qoldilar. Xonasi. Ya assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Habibilla aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Charchamasa. Bugungi xaridorimiz Habibulla Ortiqov, Muqimiy nomidagi O'zbek davlat musiqali drama teatri aktyori. Oilaliman, 3 nafar farzandim bor. Hovlida yashayman. Qish paytida, sovuq kunda ishxonamga bir yaqinroq joydan uy olish niyatida edim. Habibulla do'stimiz mana shu Muqimiy teatrga yaqinroq joydan uy bo'lganda yaxshiroq degan taklifiga bizga mana shu xonadonimiz tayyor bo'lib qolgan edi. Hali bir 5% ishi bor, tugallanmagan. Lekin baribir mana shuni ko'rsatdim. Mayli siz ko'ring, mana shu xonadan balkim sizning ishxonangizga yaqinroq degan maqsadda bu binoni topishda o'zi osonroqda. Chunki o'zi ko'zga tashlanadigan ko'chani yuzidan bitta qaraganingizda ham o'sha nima deydi, orientirda olish osonroq. Shunaqa. Juda ham chiroyli tushgan, tashqi tomonlarda ham domma dizayniga gap yo'q. Shu Noza masjidining oldidagi uylarni ko'rgani keldim. Tez orada ishxonaga yetib borish yoki tez orada uyga yetib kelish vaqtdan juda ham unumli foydalansam bo'lar ekan. Shamsiddin aka chindan xaridorimizning ish joyiga yaqin manzildan uy topganlar. Demak, lokatsiya tomonidan muammo yo'q. Bizni ko'rganlar hozir mehmonxonada deb o'ylashadi-da shu podyezdlardan. Aka, marhamat bo'lmasam. Qani, boshlaymiz. Endi Habibulla aka, lift hozir ayni paytda ishlamayapti. Sababi yo'lda qurilish ishlari ketyapti. Lekin men sizni qiynamayman. Bizni mana bu ko'rsatgan kvartiramizga hozir lift shart emas, chunki 2-chi qavatda joylashgan uchun o'sha past qavatdagi uylarni yaxshi ko'raman. 2-chi, 3-chi qavatdagi uylar juda ham menga yoqadi. Ham qulay, ja baland emas. Shuning uchun 2-chi qavatga bemalol 2-chi qavat. Bir pasda ko'tarilib olamiz. 2-chi qavat o'zi juda ham yaxshi. 2-chi qavat. Men o'zim ham shu 2-chi qavatni yaxshi ko'raman. 2-chi qavatni yaxshi ko'rasiz. 1-chi qavatda ko'proq nima deydi, anu serqatnov qavat bo'ladi. Ha, endi 1-chi qavatda to'g'ri aytasiz. Odam ko'p, yo'lakdan odam ko'p o'tadi. 2-chi qavat baribir nima desam ham juda yuqori qavat emas. Qulay. Chiqib tushish ham qulayroq. Chiqish ham qulay. Ha, to'g'ri aytasiz. Xavfsizlik bo'yicha ham. Xavfsizlik bo'yicha ham. O'shaning uchun ko'pincha mana shu 2-chi qavatlarni yaxshi ko'raman. Ha. Habibulla aka, mana bu o'sha mana shu umuman shu binodagi mana shu yo'lakdagi odamlarni kirib chiqadigan nima deydi, yo'lagi. Yo'lagi. Ha, mana kattaroq, keng. Uyingizga mehmonlar kelganda ham bir uyalmasdan shinamgina yo'lagida kutib olishdi. Remontlariga ham nima deydi, e'tibor bersangiz, shu xuddi ham haytik uslubda, ham bir sharqona qilib, mana qarang, kafellar yopishtirilgan. Bu lyustra nima deydi, anu klassik uslubda qilingan ekan. Ha, bu neoklassika. Chunki neoklassika. Ha. Endi klassikani hamma joyi xrustal, bijir-bijirlari ko'p bo'ladi. Bu yerda xrustallar yo'q, e'tibor bergan bo'lsangiz. Nima deydi? Chiroqlar ham led. Ha, led, soddagina. Mana shu yo'lakni bemalol yorug' qilib turadi. Tejamkor chiroqlar. Tejamkor. Bo'lsa xonadonga kiramiz aka. Qani, kiring. Mana marhamat, mana shu xonadon aka. Kirganingizda har bitta xonadon eshigini ham o'sha mana shu kompaniya tomonidan, quruvchilar tomonidan qilingan juda ham bir baquvvat mustahkam eshiklardan o'rnatilgan. Endi esa uy bilan tanishishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Habibulla aka, bu kiravurishimiz dahliz. Dahliz. Mana shu eshikni ochib qo'ydik. Hali ham ustalar ishlamoqda. Bu yerda hali qilinadigan ishlar bor ekan. Endi bu yoqda o'sha domofonga joy qolingan. Tashqaridagi domofonga joy qolingan.
Mana bu dahliz bo'lib, mana bu kiruvchi o'ng qo'lda mana shu xonadonni elektrikasini bir yuragi. Har bitta xonani lampochkalari, nima deydi? Rozetkalari hammasi mana shu yerdan o'chib yoqadi. Endi o'ke, men bitta narsada bir fikr de, mana hozir kirgandan keyin ayniqsa sovuq faslda bo'ladi, shunaqa paytda yurtimizda 4 ta fasl bor o'zi. 4 ta fasl. O'sha 4 ta faslni 2 ta faslida baribir qalin kiyimda yuradigan payt bo'ladi. Xuddi shunaqa. Endi men qulaylikni yaxshi ko'raman. Avvalambor xonadonda sharoit bo'lishi kerak. Xudo xolasa. Mana misol uchun kimlardir qavatda baland qilib uchastka quradi yoki bo'lmasam qavatda keng uy olaman dedi, lekin uning ichida sharoiti bo'lmaydi. Sharoiti bo'lmaydi. Bu sharoit bo'lishi kerak-da. Katta bo'ladimi, uy kichkina bo'ladimi? Avvalambor birinchi o'rinda mani fikrim bu, mani fikrim. Xonadonda shu sharoit bo'lishi kerak. Chiroyli, shinamgina, kichkina emas. Demak, mana men hozir misol keldim, kelishim bilan shkafni mana shu yerga o'rnatsam bo'ladimi? Chunki kelgandan keyin kiyimni bu savolingiz o'rinli, habillarga to'g'ri bu. Bu gaplarni aytganingiz ham to'g'ri bo'ldi. Chunki deganda bu uy faqat remontdan bitdi, remontdan. Lekin tugallanmagan, qanaqa jihatdan mebellar qo'yilmagan. Lekin mana bu kirishda alohida mana shu joy siz aytgan o'sha nimadek shkaf uchun qo'yiladi, ha, va shkafni ichidan o'chiriladi. Bu yoqda joy qolib, shkafni ichidan ochiladi, u bemalol ochilganda shkafga tegib qolmaydi. Tegmaydi, tegmaydi. Umuman xalaq bermaydi. Chunki shkaf mana bunaqangi hozir polkali shkaflar chiqib ketgan. Ha, shunda eshigi polka ochiladi, mana buni ochib boyagi o'zining xizmatini qo'yadi. Endi mana bu yoqda kirib-chiqishimizda mana bu yoq daxliz Habil aka. Bitta o'sha isitgich ishlari qanaqa bo'ladi? Bu yoqda aka, o'sha mana shu isitgichdan tagida musiramas aka. Sizda ana kinolaringizda ko'p ko'ryapsizki, shag'al emas. Buni tagida tyupli, nima deydi, issiqlik tizimi o'rnatilgan aka. Habil aka, o'shaning uchun mana bu stajga tekis bo'lgani uchun ham mana bu yoqda pollar nihoyatda tekis qilingani uchun eshiklari tagiga o'sha parol qo'yilmagan. Har doim ko'rsatuvlarda aytamiz, qanchalik pol tekis bo'lsa, o'sha mana bu yoqda parolni qo'ymasangiz ham o'sha yo'nalish bo'yicha harakatlar chiqib ketaveradi. Bir xil joylarda notekislik uchun parol bilan yopib yuborishadi, sal bildirmaslik uchun. Devorlar ham hammasi padmayak suv olgan. Endi kirishda mehmonlar uchunmi, masalan, dedi hammom sizga bo'ladi, mana bu yoqda o'sha unitaz bor. Unitaz. Yo'ta qo'l yuvadigan joyini ham o'sha joy qoldirilgan. Endi o'rnatiladi. Endi o'rnatiladi. Asosiy siz remont bitgan, endi mana bu shkaf, rakvinalar. Endi siz qanaqasini olasiz, biz bilmaymiz masalan. Bitta dush o'rnatib olsang bo'ladi aka, bu yoqqa. Dush ham bor aka. Dush endi boshqa joyda. Ha, boshqa joyda. Eshiklarda ham Habil aka juda sifatlisi qilingan. Endi eshiklar sifatlisi bo'lgani yaxshi. Bu ochadigan ruchkalar ham hammasi baquvvat, sifatli. Baquvvat, ha. O'sha bu ham italyan mahsuloti. Hamma narsa aboylar ham italyansk. Remontga shuncha xarajat qilib, arzimagan bir joyini oddiyroq qo'ysangiz ham u ertaga mana shu narsa uyaltiradi. Demak, o'zimizda chiqarilayotgan narsalar hali ham baribir oddiyroq. Yo'q, o'zimiz chiqayotgan narsalar hammasi yaxshi, sifati yaxshi. Sifati yaxshi. Ular ham 5 yil, 10 yil desim chiray beradi. Endi yanada ishonchliroq bo'lish uchun o'sha ko'proq agar iqtisod taraf to'g'ri keladigan bo'lsa, masalan, chet eldan kelayotgan gul qog'ozlar ham, o'sha zamok deymizmi, hammasi yanada ishonchliroq demoqchiman. To'g'ri. Yana kiramiz endi, aka. Boshlaymiz? Ha, endi sizni kattaroq xonadan boshlab kayfiyatingizni ko'tarish uchun. Mana shu xonaga qiziqib turibman-da. Bu xona ma'rumcha. Bu Habil aka, bu siz o'ylagan zal. Lekin yana bitta tomoni bor. Mana shu tomoniga men sar, nima deydi, o'ylanib turibman. Demak, bu yerda kuchli mebellar, o'sha gaz, xolodilnik qo'yiladigan joy bo'lsa kerak. Mana bu zalda uzunligi 10 metr, eniga 8 metr mana. Endi qarang, bitta narsa, bu studiyaning variant hisobida qilingan. Agar xohlasangiz, buni
xonasini shunda ajratib yuborish hech qanday muammo emas. Keyin ajratib qo'yilgandan keyin baribir shu oshxonaga shundan kiradi deyman. Ha, endi ajratib qo'yilganda oshxonaga mana bu yoqdan eshik qilinadi. Mana bu yoqdan kirib, xohlasangiz bu tarafdan qilasizmi? Endi zaldan kiriladi, to'g'ri. To'g'risi ozgina qabul qila olmay turibman bu narsani. Studentlik stil deyilar ekan bu. Shamsiniga bu endi maqsad bu zalga kelgan mehmonlarni kutish uchun qulaylik yaratishdi. Qulaylik yaratish, to'g'ri. Endi hozir chetelda shu paytgacha mana misol uchun shu paytgacha gapingizni bo'ldim. Shu paytgacha ayniqsa mana bizning o'zbeklarda hech qachon zalda bunaqa oshxona bo'lmagan. Yo'q, bo'lmagan. Shuning uchun hozir kimlargadir mana shu variant ma'qul keladi. Menga qolsa o'sha zal mehmonxona, mehmonxonada turgani yaxshi. Oshxona o'zini o'rnida turgani yaxshi. Bularda ham gapi o'rinli, haqiqatan ham biz bu uyni faqat Habibullaga sotamiz deb qilmaganmiz, chunki bu xonadonga qaysidir mijoz kelarga bo'lsa, kimlargadir mana shu Euro studiyali variantlar yoqadi. Asosan ko'p mijozlarimiz olib ijaraga topshiradi. Ijarada asosan xorijliklar oladi va xorijliklar uchun mana shunaqangi variant ko'proq qulay bo'lib turibdi. Lekin shu o'zbeklardan talab bormi? Shunaqa. O'zbeklarda ayrim bir oilasi kam, kamchilik, uyga ko'p mehmon kelmaydi. Ular mehmonni ham ko'chada o'sha restoran, kafeda kutib oladi. O'zlari uchun mana shunaqangi variant ma'qul bo'ladi. Bu 110 kvadrat maydon bo'lgandan keyin oshxonani alohida qilib, mehmonxonani alohida qilib shunaqa yo'lini qilsa bo'lardi. Bu chiroq habillaka buni har xil yo'nalishda boshqarsangiz bo'ladi. Katyovli issiq suv ekan. Mana kafellari qilib tayyor. Hattoki o'sha murlarga ham joylar dimoxotga tayyorlab qo'yilgan. Kafellar ham hammasi italyanski. Bu Xitoy ekan. Xitoy, bu Xitoy kafellari. Aboylar? Aboylar italyanski aboylar ekan. Bu joy o'sha devordan ajralib turibdi. Bu joy endi shu darajada ajratib qo'yilgan. Shu darajada ajratilgani agar hamma taraf biz ko'rgan aboy bo'lsa, xuddi bir balnisaga kirgandek bo'lib qolasiz. O'sha uyda odamni o'ziga tortadigan bir sahna bo'lish kerak. Sahnada mana shuna televizor qo'yiladi. Bametga divan kresloni qo'yib o'tirishda keyin qanaqadir o'ziga yarasha dizayn, mana shunaqangi panellardan qilinadi hozir. Mini teatr kino qilsa bo'lar ekan. Ha, endi bu nima asosan o'sha katta plazma televizor qo'ysangiz bo'ladi. Men aytganim, bir xillik bo'lsa hamma joyda uy juda ham soddalashib ketadi. Demak, faqatgina bu xonada mehmonxona qilib foydalanish emas, boshqa xonalar qilib ham foydalanish mumkin. Teatr kino qilsa ham bo'ladi. Ha, dam olsangiz ham bo'ladi. Katta shu ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa bir mini stoloy qilsa ham bo'ladi. Damashni teatrni ilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Endi mana bu panoramani oynaga yetib bersangiz, mana bu yoqdan bir nima edi? Xuddi shu past emasmikan deb o'ylanib qolgan. Yo'q, pastligiga endi mana bundaydi. Agar siz tasavvur qiling, mana bu yoqdan bu yoqqa oyna bo'lsa, oyna kichikroq emasmikan degan savolni berardingiz. Bu mana bu yerda parda qo'yilgandan keyin aka, bu narsa sizga tashqaridagi odam bu narsaga ko'rinmaydi ham, ikkinchi etaj endi bu. Birinchi etaj bo'lganda pas bo'lardi. Birinchi etaj bo'lardi. Yaxshi. Shu yerda mana bu yoq tomonida oyna to'sqichlari bor ekan. Bu albatta bu yosh bolalardan, yosh bolalar hisobiga. Xonadonda ko'rsatganimizda asosan oynalari ko'proq bitta tarafga qaragan bo'ladi, yo ko'chaga, yo oldi tarafga. Bu xonadonda juda qulaylik tarafi o'sha ko'cha tarafda ham oyna bor. Juda ham katta oyna qo'yilgan va oldi tarafdagi ikkita xonaga ham oynalar qo'yilgan. O'sha havoni aylanishi va uyda salqinligi yoz kunlari ikkita tarafda ochsa juda ham salqin bo'ladi. Oynani ochilish tarafiga qilingan. Nargi tarafida ham e'tibor bergan bo'lsangiz, ochilish tarafiga qilingan. Ha, bu yoqlar ochilmaydi. Bu o'sha panoramali oyna ertalab turgan. Oyna to'sqichlari sifatli, hammasi sifatli, juda ham sifatli, har temirdan qilingan. O'sha xudo ko'rsatmasin. Yo'q. Yosh bola. Juda ham yaxshi, sifatli. Tushib ketishi mumkin. Yo'q, buni hammasi inobatga olingan aka. Bu o'sha to'sqichlar, panjaralar butun mana shu binoni oxirigacha hammaniki bir xil.
tashqaridan ko'ringanda ham chiroyli ko'rinib turadi. Hammaniki har xil emas-da. Endi mana shu qurilgan, shu domni qurgan kompaniya qilib bergan bu narsa. Odamlarda mashinalar ko'rgan odam zerikmaydi-da, qabilda aka. Albatta, menga ham juda ham yoqdi. Ayniqsa mana shu panorama. Nima deydi? Bemalol qotdagina bu ko'chani bemalol ko'rar ekansiz. Bemalol tashqaridagi chap tomonligiga qarasangiz bo'lar ekan. Tashqaridagi havo qanaqa, ko'chada odamlar kayfiyati. Yo, bu yoqda turib, qabilda aka chiroqlarni o'chirib, yomg'irni yog'ishini yoki qorni yog'ishini tomosha qilishda zavqi boshqacha o'zi. Siz menga 4 ta fasl dedingiz-ku. 4 ta faslni siz qiynalmasdan tomosha qiladigan sizga bir nima deydi? Joy qilib qo'ydik-da. Lekin dizayniga gap yo'q. Dizayni ham yo'qdi, juda ham chiroyli. Endi ha, keyingi xonaga boramiz. Eng asosiysi yangi qurilgan bino. Yangi dom demoqchiman-da. Endi yangi uy, yangi deb. Bu yerda esa dush. Siz kelgandan mendan dush so'radingiz. O'sha dush ham mana ro'parangizda turibdi. Albani o'rnatilmaganda? Yo'q. Bu yerda o'rnatsa ham bo'lar ekan. Ha, endi biz shu narsani vanna o'rnatilmagani ma'qulroq. Dush oy. Dush oy. Shunaqa yo'lni chiqib ketishga tezroq. Vanna o'rnatib olsak, aka, yo'q odam tangizib qolar, vannaga yotib olaver. Yosh keksa, onaxonlarimiz bor, otaxonlarimiz bor. Ularga arvonda degan imkoniyat qoldirilgan. Mana shu yerga jacuzzi vanna qo'yib yuborsa bo'lardi. Mana bu yerda rakvin o'rnatiladi. Bu yerda sushilka o'rnatiladi. Bu yerda ham issiqlik tizimi mavjud. Juda soz. Juda yaxshi. Endi yosh kattalar uchun yotoqxona desak ham bo'ladi. Qabillarga endi ranglar bir-biriga yaqinroq gul qog'oz ishlatilmagan. Gulli qog'ozlar. Hammasi haytek uslubida bilasiz, hech qanaqa bir naqsh yoki gul bunaqangi ortiqcha narsa ishlatilmaydi. Oddiy soddagina bo'ladi. Asosan o'sha devorlari tekisligi, eshigi, tepadagi qo'yilgan chiroqlari sifatiga ham qaraladi. Endi ayniqsa kattalar yotoqxonasida oddiylik bo'lgan yaxshi, chunki oddiyligi baribir yetmaydi, chunki charchaysiz, xafa holat bo'ladi, kelasiz yotganingizda baribir boshqacha odam bo'ladi. Endi hashamat bo'lib, hamma yoqda hashamdor bo'lsa, baribir fikringiz chalg'itadi. Qaris, beqa qaris, oddiy bo'lgani yaxshi yotoqxona. Lekin menga lustra yoqdi juda ham, stili yoqdi. Ayni haytek uslubida ha, gul qog'ozli to'qligi ham o'sha yotoqxonada sal to'qroq bo'lgani ham yaxshi. Odamni uxlashi ham qanaqadir orom beradi-da. To'qroq bo'lgan. Oppa o'tirsa ham bo'lmaydi. Mana bu yerda esa spalniga joy, spalni mebel. Mana bu yerda esa hozir texnika rivojlangan, hammani qo'lida telefon bor. Zaryadkaga qo'yaman deyishga bo'lmaydi. Rezetkalar albatta kerak. Mana bu yoqqa biralar. O'sha mana buni o'chirib yoqqanga o'sha biraga sim chiqarilgan. Agar sizda o'zingizni dedingizga qarab xohlagan lustra xohlagan biriga olib qo'yishingiz mumkin. Bu yoqda aka balkon bor, o'sha nima deydi? Toza havoga chiqish uchun baribir har bir uyda kichkina bo'lsa ham balkoncha bo'lgani yaxshi. Mana bu tabiatni qarang, yashil maydon. Hozir biz qish faslidamiz, lekin qarang, ham yashil hamma joy. Zani o'zi yurtda qishimiz ham shunaqa yam yashil chiroyli bahordek o'tadi. Qarang, orqa tarafdan biz sizni yomg'ir, qor, tabiatlar tomosha qilishga katta panoramik oyna qilib qo'yganmiz. Bu yerda esa tabiiy tomosha qilishingiz uchun bemalol chiqib, mana qarang, mahalla ham ko'rinadi. Bemalol chaqirsangiz bo'ladi. Bemalol chaqirsiz, ha, ovqat pishib qoldi, bu yerga chiqsangiz bemalol bo'ladi. Qo'shadi. Yo tomon nima ekan Shamsiddin aka? Yo'q, yo'q, mana bu joy aka. Yo'q, dizayn. Yo'q, bu konditsionerni qo'yish kerak. Yo'q, qoyil. Ko'rasizmi? Mana bu konditsionerda motorni qo'yish uchun nima deydi? Maxsus qilingan. Maxsus qilingan. Juda ham yaxshi. Buni boplashibdi, buni ham boplashibdi. Mana shu binoni qurgan quruvchilar proyekt bo'yicha qilganda juda ham zo'r o'ylashgan. O'sha uchun mana shu xonadonlarni olib, remont qilib, nima deydi, bag'ringiz ochiladi, chunki har bitta narsa yaxshi o'ylangan, proyekt yaxshi chizilgan. Endi buni bo'yini qarang, balandligini so'rang. Buni balandligi necha aytgan? Mana ko'rib tursam, buni balandligi 3.5 metr. 3.5 metr.
Asosan yangi uylarga kirganimizda o'sha ko'p mijozlarimiz o'sha patologlarda pastligidan nolagan paytlari ham bo'ldi. Xonalarning kichikligidan bu majmuadagi mana shu xonadonning ichidagi patologlarga e'tibor beradigan bo'lsa 3.5 metr. Bu esa mana shu havoni aylanishi va uyni remontini pardalarni tutgandan keyin juda ham chiroyli ko'rsatishiga katta imkoniyat yaratib beradi. Bilmiyorum, nega 3.5 metrga sababi bu yerda o'zi ko'rib tursiz, qancha gipsokarton bu yerda 30-40 santimetr tushgan. Tushgan. Ha, lekin haqiqatan sezilmayaptimi umuman o'zi patologni balandligi? Yo'q, patolog past emas. Patolog umuman olganda past emas, lekin 3.5 metr. Mana shu metrni bo'yladim. Ha, yo'q. O'shaning tepasida gipsokartonlari ham bor. O'sha ba'zi bir manba patologlarda. Patologlarda inobat, ha, o'sha. Bu pustoy holatidagi aytilayotgan narsada. Kombinatsiyalar menimcha aldab qo'yibdi, 3.5 metr bo'lsa, demak, yaxshigina patologda qaralgan. Patologi baland aka. Eshiklari ham agar iloji bo'lsa, shu sal balandroq borsa. Keyin eshiklar ham sal pastroq bo'lib qolgan. Men sal balandroq eshiklarni yaxshi ko'raman, chunki balandroq eshiklar uyga salobat beradi, chiroy beradi. Endi siz nima uchun balandroq eshikni yaxshi ko'rasiz? Bilasizmi, Habib aka, siz hovlida yashaganingiz uchun hovlilarda endi eshiklar sal kattaroq bo'ladi. O'shaning uchun siz xolasiz, bundan ikkitagilarga eshiklar bor hovlida uylar. Ularga ham olib boramiz, xudo xolasa. Mana bu yerda radiator mana. O'sha 10 ta qovurg'ali qo'yilgan. Xohlagan payti bu yerda quloq bor, o'chirib qo'yishingiz mumkin. Quloqdan o'chirib qo'yiladi. Ha, o'chirib qo'yishing. Xohlagan paytda yana yoqsin. Bularda o'sha issiq suv, issiq radiatordagi keladigan issiq suv shahar bo'lmagan. Bular alohida. Meningcha shaxsimizniki bu radiatorni yoqishga moyillik bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Ayniqsa bu yer dum. Dum barbu o'zi shundoq issiq bo'ladi. Uning ustiga pol istadimi? Pol istadi. Tutgandan keyin radiatorni yoqishga hojat. Endi shunaqangi sovuq mijoz odamlar ham bor-da aka, issiqroq bo'lsin deyishadi. Buni ham issiqroq. Ha, o'sha nima deydi, sovuqqa chidalmaydigan odamlar ham bor. O'shancha ko'proq uyni issiqligiga qiziqadi. Habib aka, shunaqa gaplar aka. Endi siz zerikib qolmang endi. Yo'qa, nima deydi? Yo'q. Zerikmaysiz. Ko'chadan kirganda o'ng qo'ldagi bu bolalarning xonasi. Ha, o'sha bolalar xonasi, bularda ham gul qog'ozi mana o'ziga yarasha rangda. Ustalarning shovqin suroniga xaridorimiz ancha paytgacha sabr qilib chidab turdilar, ammo baribir yorildilar. Azgina bu uyga e'tirozlarim bor, endi dom bo'lgani uchun baribir o'zingizlarga ham agar eshitilgan bo'lsa, qo'shnilar üstü ishlatishyapti, har xil tovushlar chiqyapti. Endi domda dom bo'lgandan keyin domchilik nima deydi, bezovta qiladigan ishlar ham bo'lib turar ekan. Endi bu yerda hali yangi majmua bo'lgani uchun hali qurilish ishlari davom etmoqda. Mana shu hozir ustalar ham hozir ishlamoqda, bilinib turibdi. Tepa qavatlarda ham ustalar ishlab turibdi yonimizda ham. Chunki hamma remont qilish bilan band. Tepadagi gipsokartonni figuralari ham qanaqadir shu bolalarga Muhasara. Ha, qilingan. Muhasara. Qandilda ham bir o'sha gipsokartonni shaklida. Qandillar lekin o'sha qilingan. Kattalarni yotoqxonasidagi qandillar yo'qdi. Bu bolalar yotoqxonasi. O'sha gipsokarton shaklida. Anaqasi bor ekan. Eni nechi bu xonani? Bu xonani eni 3 metr, 280. Demak, uzunligi uzunligi bu xonaniki 6 metr. İkkita yotoqxona ham hovli tarafga qaragan. Sababi shovqin kamroq hovli tarafda. Siz endi hovlida yashaysiz, Habib aka. Ja, hovlini sog'inib ketsiz, men hovlilarga qarab turaverasiz, aka. Mahallangiz esizga tushib ketsa. Hamma taraf qulaylik bor. Qulayligiga gap yo'q. Rahmat aka, rahmat. Endi shaxsiniki bir o'ylanib devorni ko'rib chiqsak, nima deysiz? Bemalol, bemalol aka, bemalol. Bu devorni tovushi boshqacha chiqyapti-da? Yo'q, bu devor. Haqiqiy devor. G'ishtami bu? 100% g'ishtdan. Yuqoriroq menimcha. Nimagaki sababi bu yo'da orqalar
qo'l yuvadigan joy bor. Kirganimizda ko'rdik. Bularning devori jamdaqanga qalin bo'lmaydi, chunki ularda buni buzib tashlasangiz ham bo'ladi. Buzib tashlasangiz ham bo'ladi. Bir qavat ishlatib. Ha, bir qavat qilsa buni buzib tashlasa bo'ladi. Bu yoqda endi o'sha qalin, har doimgidek ideal devor. Ideal devor. Bu yoqda endi qarang, bu proyekt bo'yicha kelgan. Kelgan paytda yana ozgina ichkariga kirib davom etgan. Endi u xunik bo'lib qolmasligi uchun oxirigacha mana shu lipsa kartondan olib ketilgan. Endi narxiga kelsak, narxini nima deysiz? Endi bu korobka holatda olinib, ta'mirlangan. Ancha xarajat bo'lgan. Xonalarda ko'rib turibsiz, eshigimi, polismi, hammasi radiator oynalarigacha, galogenlarigacha ta'mirlangan. O'sha holati bilan biz buni 14 milliondan baholadik kvadratini. Chilonzor tumani Novza metrosi yaqinidagi 7 qavatli turar joy majmuasining 2-chi qavatida joylashgan. Umumiy maydoni 110 kvadrat metr bo'lgan 3 xonali uyning 1 kvadrat metri 14 million so'mdan baholangan. Bu narx xaridorimizga ma'qulmi? Bu narxga bundan ham yaxshi uy olsa bo'ladi. Endi bu yerda albatta endi shahar markazi, katta yo'l, ana panorama oynadan ko'rinib turibdi. Bu yoq hovlilar chiroyli qilingan, o'sha bolalar o'ynaydigan maydonchalari, balkonlar juda ham o'ylab ideal darajada qilingan. Lekin mani fikrim, o'zimning fikrim baribir ozgina narxida qimmatligi bor. Habibulla aka gapni ko'p aylantirmasdan uyning qimmatligini ochiq aytdilar. Demak, ularning uy bo'yicha boshqa rejalari ham bor. Habibulla do'stimiz olish olmasligini biz aniq men bir narsa deya olmayman, lekin bular hali uy ko'rsa davom etadi, chunki xonalari alohida, oshxonasi alohida bo'lgan uy ma'qulroq deb ular aytdi. Habibulla aka, sizda ham vaqtingizni olmayin. Agar yana variant ko'raman desangiz, yana bir xonadan ko'rsatishimiz mumkin, yana uni telefonlashib olamiz. Sizga kelganingiz uchun katta rahmat. E'tibor berganingiz uchun rahmat. Bizni mana shu xayrli bo'lsin ko'rsatuvimizni hurmat qilib, telefon qilib, mana shu uy ko'raman deganingiz uchun ham rahmat aka. Uy olsangiz ham, olmasangiz ham shu bizga mijoz keltirsa biz o'zimiz xursand bo'lamiz aka. Hech bo'lmasa mijozlar ko'ryapti-ku uylarda deb. Sizlarga ham ishlaringizga rivoj, ko'rsatuvingizga doim xayrli bo'lsin. Rahmat aka, rahmat. Men o'zi okamizdan shu bo'sh uyni so'ragan edim. Endi hozir yana qiziqishim oshdi-de. Yana bir jihozlangan uy so'ragim kelib turibdi. Biz hali Shamsinagan bilan ishimiz tugagani yo'q. Yana hali meni maslahatli gaplarim bor Shamsinagan bilan. Yana boshqa bir jihozlangan uyni ko'rish niyatida turibman hozir. Jihozlangan uy olishni ma'qul topgan bo'lsangiz, bu talabingizni ham albatta inobatga olamiz va siz bilan keyingi manzilda ko'rishamiz. Aziz muxlislar, dasturimiz haqidagi fikr va mulohazalaringizni Telegram manzilimizda kutib qolamiz.